Ashura, Imam Hussein Tazi Hassan. Shia ozchilik Taliban ketgandan beri har Muharram oyida ochiq va erkin tarzda motam tutadi. Ular uchun bu butun mazhabga motam sarolik baxsh etgan tarixiy hodisa. Ashurada shiyalar o'zlarini urib yig'lashadi. Pichoq yo zanjir bilan ko'kslarini tig'laydilar. Ashurada qon chiqarish biz uchun faxr va sharafdir. Shunda biz ham Imom Husayn chekkan azob-uqubatlarini his qilamiz. Biroq men to'kadigan qonim bekor ketishini istamayman. Shu bois ko'chada ko'ksimni tig'lamayman, balki kasalxonaga borib qon topshirib kelaman. Ashura kabi shiya bayramlarida Kobul ko'chalari bayroqlari va shiya rahbarlarining suratlari bilan bezatiladi. Bu kabi holatni hali 10-15 yil avval ham tasavvur qilib bo'lmasdi. Chunki bu shiyalar yangi hukumat davrida qo'lga kiritgan yutuq. Ayni damda yirik marosimlar chog'i shiyalarda asabiylik kuzatiladi. Sababi shiyalar isyonkorlar nishoniga aylana boshladilar. Masjid yonboshida ishlovchi duradgor Muhammad Hoshim shiya. Da nazar moyi xiyol amanamiz ki zayt roz mazhabi va ayi marosim e'tibori pastir. Shiya va sunni bir jon bir tanmiz. Hammamiz musulmonmiz, birodarmiz. Afg'oniston xalqi ko'p urushlarni ko'rdi va endi mazhab talashib urushishni istamaymiz. Qator taranglikka qaramasdan shiya va sunni munosabatlari Afg'onistonda har doim do'stona va tinch bo'lib kelgan. Biroq so'nggi yillarda dunyo bo'ylab kuzatilayotgan nizolar shiyalarning hujum ostiga tushayotgani ko'plab afg'on shiyalarni ham xavotirga solmoqda. Shiyalar hozir ancha tashvishda, sababi vahobiylardan keladigan tahdid ehtimoli saqlanib qolmoqda. Ayniqsa Muharram oylarida odamlar emin erkin azadorlik qilish olmaydi. Negaki shiyalarga qarshi xudkushlik hujumlari sodir etilgani uchun bu yana qaytarilmaydimi degan xavotir bor. Boshqa davlatlarda ham shiyalarga qarshi hujumlar sodir etilmoqda va ular ortida vahobiylik kuchayishi turibdi. Shiyalik va sunniylik farqi aslida Muhammad payg'ambar ortidan xalifalikni kim olishi kerak degan masalada yuzaga kelgan. O'shanda payg'ambar avlodigina xalif bo'lishi mumkin degan kamchilik guruh tarafdorlari keyinroq shiya deb ataldilar. Maishiy hayot qoidalari va ibodat usullaridan farqlar ham mavjud. Lekin so'nggi paytlarda shiya sunni farqi ko'proq siyosiy ko'rinish kasb etmoqda. Dar Iroq yo dar Pokistonim ki jangu jidolu birodar kushi hasamun turki mifarmoyid. Iroq va yo Pokistondagi birodar kushlik urushlari, ya'ni shiya sunni ixtiloflari aslida xorijiy kuchlarning ishlaridir. Agar sunni va shiya olimlari bir bo'lib, islomda jang, nizo, birodar kushlik harom deb aytishlari kerak. Chunki biz aslida birmiz, musulmonmiz. Yana takror aytaman, tashqi kuchlar istashsa bizni bo'lishadi. Sunni va shiya orasiga fitna fasod solishlari mumkin. Biz ana shunaqa fitnalarga qarshi tura olishimiz kerak. Peshin payti Afg'oniston bo'ylab muazzinlar musulmonlarni namozga chorlashadi. Sunniylar ham, shiyalar ham uy va ishlardagi yumushlarni yig'ishtirib masjidlarga oshiqadilar. Shiya ham, sunni ham qiblaga yuz burib Allohga sajda qiladi. Xuddi shu joyda, xuddi shu onda bu ikki musulmon shiya va sunni o'rtasida biron farq chizig'i tortib bo'lmaydi.